Assalomu alaykum, parvozlar tuzukmisizlar? Bog'shamolda klubdamiz. Bugun 6-avgust 2026-yil. Обзор larimiz boshlandi. Bir kaptar bozor aylanamiz, a, parvozlar. Mana shu yerdan boshladik. Chiluru qoravosh ekan. Kimdan bu kaptarlar? Chiluru qoravosh ekan, parvozlar. Oqlar ekan. Bormi yana? Ha, moda ekan, a? Chiroyli moda ekan. Mana shu moda ham chiroyli. Pari toza ekan. Ukalar, narx-navolar Osaka. Oqlari jupini 1000 dollar deyapsiz, oz-moz kami. Oqlarni jupi 1000. Oz-moz kami. Kami bor. Gulchi juvona. Juvonani o'zini 1000 dollar deyapsiz. O'zi 1000. Yo'q, qoravoshni Qoravosh. 500 dollar, oz-moz kami. Chiluluq ekan. Kami bor, ha, hammasini kaptarlar. Bular ham chinni moda ekan. Bu chinnilar imo ko'kcha moda ekan, ha. Bular narxlari Ko'kchani aka bir 200 dollarga beraveramiz. 200 dollarga beramiz deyapti. Chinni Jupini 300 dollarga bo'lsa beramiz. Qizil chinni. Shinosi. Telefon nomeri uka. 94 057 87 87. Gap yo'q, qiziqadiganlar kelishtiramiz, ha. Kelishtiramiz. Ketdik parvozlar. O, sizilar. Sizilar. Sisi palasati go'ralar. Yo'qolib ketayotgan kamyob urug'larimiz. Jiyanim sendanmi? Xo'p. Bu nar ekan, bu nar ekan, sizi moda ekan, narigi juvon ekan. Narx-navolar uka. Narlar 2 million. Go'ra narlar 2 milliondan. Uchta moda 1,5 million. Sizi moda 1,5 million. Juvonalarchi, go'ra juvonalar. 800 ming. Kami bor. Kelishtiramiz. O'zing savdo qilasan. Telefon nomer. 50 070 58 50. Nechi? 58 50. 50 50 mi? 070 deding. 070 Ha. Tovush o'zim sizlarga yordam beraveraman. Ko'pchilikda ovoz anaqa eshitilmay qolyapti ekan telefon nomeri. Qiziqadiganlar bormi sizinglar? Ketdik. Qora hakka. Qora hakka qo'shdi. Kimdan ekan qora hakka? Nar ekan. Uka, narxi qanaqa qora hakkani? 100 dollar kami bor. 100 dollar kami bor. Telefon nomer beramizmi qiziqadiganlar? Ketamiz, yo'q, nariga. Sotib qochib ketamiz. Ha, bo'ldi. Chiroyli ekan, ha, qora hakka. Qo'shdi. Qiziqqan bo'lsa o'ziga chiqaversin. Mengami? Topshatora. Yo'q, men o'rtaga tushmayman. O'zinglar, ha, xullas telefon nomer bergisi kelmayapti parvozdan qora hakka. Eshik qayerda eshik? Hol. Soyda. Soydi. Soydi kaptarlar ekan. Qora hakka chiroyli ekan parvozlar. Telefon nomer bermadi, sotib yuboraman bozorda deb. Aka, oling shuni kaptarni, bitta moda. Ha, bo'ldi aka. Bu hakkalar kimdan parvozlar? Go'ra hakkalar, qizil hakkalar, oq modalar, ha? Oq chivonalar. Uka, endi qaysidan boshladik? Hakkalardan, qizil hakkalar. Akkalarni jupini 1000 dollardan deyapti. Jupi 1000 dollardan qizil hakkalar. Qo'shti moda ekan, go'ra hakka ekan. Moda ekan. Kelishtiramiz. 1000 kami bor. Oq moda Modalar 500 dollardan deyapti. 500 dollardan. Bu eski urug' qimmatlab ketyapti deb qimmatlatib yubormanglar. Yo'lida qilib beramiz aka. Yo'lida. Bu ham moda ekan, ha, ko'k tumshuq moda ekan, chiroyli moda ekan. Bu juvona ham moda chiqqan. Narxi qanaqa endi juvona? Juvonani 250 deyapti aka. 250 kami bor. Kami bor. Kelishtiringlar, bu eski urug'lar ko'tarilyapti deb qimmatlatib yubormanglar. Telefon nomeri uka. 97lik 042 75 55. Shu akamizga bering, mana shu bugun kaptar olaman deb chiqibsiz, a? Bera olasiz. Hamma Tashlayman deyapti. Ya, to'g'ri qilasiz aka. Bu aka, bu rangli kaptarlarni hozir bizni parvozlar uncha mensimayapti-yu, bu kaptarlar вообще kuchli kaptarlar aka. Rangli ko'zni charchatmaydi-da bu kaptarlar. Bir xil rang hamchi ko'zni charchatib qo'yadi, tomosha qilgisi kelmay qoladi. Ayting uka, qaysini tanladingizcha savdo qiling. Modasi bilan tanladi. Bu modasi qaysi molon? Qo'shtiq aka. Ha, qo'shtiq. Mana shu ikkovini. Aka, siz ham bering. Beraman. Qancha deb so'rayapsiz uka? Ya, 1000 dedi jupini. Kami bor. 300 beraman. 300 beradi. Yaxshi berdi. 300. Kaptarga qarab. Ha, kaptarga qarab. Akam ham malades, gatkamchi ekansiz. Gatkamchi. Yoshlikda gatkamchi bo'lgansiz. Taniyapsizlar Ali aka haligi. Oqmarda piknikka oldik-ku akadan. Dadil aka, malades. Mana shunaqa bo'lishi kerak. 300 beraman. Beradi. Bering uka, to'g'ri kelsa. Savdoni ustiga kelib qoldik. Shuhrat aka, tuzukmisiz aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi aka? Ha, rahmat aka. Shuhrat akam bilan ozgina gaplashib o'tirdik. Ja, yaxshi inson. Pingvin nara aka. Bu moda, Moda malla. bu oq nar, Joyamlar. bu qizil to'sh. Bu ham nar aka. Narx-navolar aka, qizil to'shdan boshlaylik. 3 milliondan. Qizil to'sh kallasi zot aka. Kelishtirasizmi aka? Albatta kelishtiramiz. Bu pingvin urug' ekan. Sayroqni qarang, pingvin urug' parvozlar sayraganda mana ko'tarilib haligi mo qarabdi. Ko'tarilishni ko'ringlar. Pingvin urug' kamayib ketdi bu urug'. Mon ko'ryapsizlar, mana tepaga ko'tarilishni qaranglar. Mana shu pingvin urug'ni sayrog'ini men yoqtiraman. Ko'ryapsizlar, tepaga qarab tirnog'ini uchiga dovur ko'taradi bu kaptar. Tirnog'ini uchi bilan ko'tariladi. Aka, telefon nomeringiz? 94 388 40 57. Qiziqadiganlarga kelishtiramiz a. Mana oling, bu kaptarni ham ko'zi chiroyli ekan. Ko'zni ushlab bo'lmasa katta parvozlar kaptarchi oxirlaydi. Mana shu ko'z urug' bo'ladi, urug'. Bu kaptarlar kimdan parvozlar? Maqsudbek sizdanmi? Ro'shalar bitta chillardan eski ko'k chillar chiqib qolibdi. Buni o'zi oqlab mramor. Maramirlardan chiqib. Bu piskon bu hali. Ha, ko'r. Ha, shunaqa yosh ekan. Narx-navolar uka ro'shalar. 500 mingdan kami. 500 mingdan kami bor. Chil urug'lar parvozlar. Chil urug'lar. Mana ko'rib oling. Hozir bu moda bo'ladimi shular? Mana nar. Nar oldin. Bular moda ekan. Qiziqadiganlar bu mramorni chil. Telefon nomer. 99lik 127 64 18. Tuzukmisiz aka, sog'ligingiz yaxshimi? Maza qilib o'tiribsizlarmi? Ha, salomat bo'linglar akalar. Ha, maza ha, mana bozor. Kelib dam olib o'tirish kerak, hech bo'lmasa kaptar olmasa ham ha, inson qalbi yoziladi. Dam olishda to'g'ri aka. Aka, salomat bo'ling aka. Ketdik. Parvozlar, oqlar. Kaptarlar kimda? Narigi nar, bu nar, bu nar, bu moda. Ikkita nar, ikkita moda. Narigi ham nar o'lan. Juvon ekan ha, hali yosh ekan. Narx-navosi uka. O narigi 800 dollar, o ko'zi sal olib qo'y. Olib qolibdi. Mana 1000 dollar, manovi 700 dollar, moda 300 dollar. Moda 300. Kami bor hammasi. Xorazm sochlarchi. Mo ikkovi 700 dollar jupi. Jupi 700, Mallavosh moda. Bular 300 dollar jupi. 300 jupi. Kelishtiramiz. Ha, tamam. Ha. Mana kaptarni kallasini teshirib qo'yaylik endi parvozlar. Mana kaptarni kallasini teshirib qo'yaylik. Gap yo'q ekan a. Qancha so'rading uka shu kaptarni? 800 dollar. Kelishtiramiz, a? Oshdan kelayotgan. Kallasi haqiqiy oqni o'zini kallasi ekan. Haqiqiy oqni o'zini kallasi. Ko'zi joylashgan joyi ham joyida, orqaga o'tib ketmagan. Joylari bilan отдельный ajrab turib. Ko'ryapsizlarmi? Kallam tumshuqdan tepaga ko'tarilishni qaranglar. Tumshuqdan tepaga ko'tarilyapti kaptar. Endi mana ko'zi tepasiga o'tdi. Endi yana qaytib sekin tushyapti chubiga. Ko'ryapsizlarmi, standartlar qanday bo'ladi? Mana haqiqiy ko'zi joylashgan joy joyida, orqaga o'tib ketmagan. Hali buzilmagan-da, har qalay. Buzilmagan kaptar. Qari ham toza ekan. Kelishtiradi agar telefon nomer. 99. Xo'p, 499 72. Qiziqadiganlar aloqaga. Mana shu kaptar zot ekan. Men bozorda sizlar uchun zot kaptar izlayman parvozda. Bu kaptarlar kimdan? O, Mallavosh. Mallavosh kaptarlar qara, sherga o'xshab ko'rinadida meni ko'zimga. Mana shu urug'ni mahkam ushlab baqadiganlar bormi? Mana shu o'zini отдельный urug' qilib chiqaradiganlar. Hozir yo'q a narsa. Faqat mana shunaqa mallavosh baqadigan 20 jup unaqasi yo'q. Hamma oqqa parlanglar desam, oqqa parlashib yubordi. Endi mayli, to'g'ri qilishdi, oqlar kuchaydi. Buni o'zini ham, bu ham o'zi отдельный urug'da, отдельный urug'. Mana shu 20 ta mana shunaqa mallavosh bo'lsa, tigrga o'xshab ko'rinadi. Hani Asakadek Qambar tog'ada bo'lar. Bo'lar edi, ha, Qambar tog'a rahmatlikda bo'lardi. Shularda bir xil mallavosh bo'lar. Bo'lardi, bilaman, oqlar bilan yurardi. Chekim chekim bo'lar edi. Jicha siyoh rangi deyrog'i ham bo'lar edi. Bo'lardi, tozalarida bo'lardi. Sen tushunasan kaptar. Ko'zi o'ta zo'r bo'lganda bo'lardi. Va ularni ko'zi изумруд bo'lgan. Изумруд, zangori ko'zliklar bo'lgan. Seraglar, zangori ko'z. Zangori ko'zliklari bo'lgan. Hozirgilar ko'zga qaramayapti. Asakadek Volodya ham mallalarga oq turganda. Keyin chiqardi, o'zi aslida Asaka chiqargan oqni boshlanishini. Hozir unaqa emas. Hozir e'tibor berishmay qo'ydi. Farqi yo'q bo'lib qolgan hozir. Mashina отдельный baqadiganlar bormi? Bir 20 ta yaxshisini baqadiganlar. Yo'q. Yo'q. Endi o'zimiz baqamiz shekilli endi buni ham. Parvozlar, salomat bo'linglar. Ketdik endi. Endi zigzag qilib yuramiz. Parvozlar, bu kaptarlar kimda? Endi aka, keling. Bugun to'daroq ekan a hayot. Uchta. Narx-navolar uka. Shu ikki onamni 800 deyapti, ozgina ekan. 800 kami bor. Ozgina ekan. Xo'p, Onalar ham shunaqa. xo'p. Oltov 900 kam. 900 ming so'mmi? Yo'q, to'ldirgan. So'nggi ham aytinglar. Korobkada qolib ketib olmadimi? Topolmay qolding o'zinglar. Ha. Narx-navolar uka. Bular 600 kam bor. Kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Narx-navo bular mononlar, bu bola soch. Aka 400 kam bor. 400 kami bor. Mana juvonalarimizni 1 millionga beramiz. Telefon nomeri uka. 99 367 98 11. Gap yo'q, bozoringni bersin. Bozor salqin maza bozor bo'lyapti lekin. Oqlar kimdan parvozlar? Jupi 4 million. Yana ham kelishtiramiz. Telefon nomeri. 387 335 65. Jupi ikov. Gap yo'q. Asliga 1 million, bu 500 ming. Bu oqlar 1 million. Chilmoda 500 ming so'm. Chiroyli moda ekan, lekin kallalari ham Ha, bermadi. tumshug'i ham ko'k tumshuq moda ekan. Telefon nomerida aytdik a. Qiziqadiganlar, chil o'rganayotganlar olinglar mana yangi. Har qalay tumshug'i toza ekan. Buni rangi ham chilli rangi ekan. Bu hakkalar kimdan parvozlar? Narx-navo uka. 1,5 million, 1,5 million. 1,5 million. Kami Ikkovsi ham. kami bor. Kami bor. Gujuvonalar. Juvonalarni oldim hozir. Oldim. Qancha bo'ldi silomasi? 300 ming bo'ldi ikkovsi. 300 Bola ming. chiqargan ikkovsi. Dumlar atlasdan oldim. Ha, yaxshi gap, kil. Hozir endi mana yoqqa o'tamiz. Mana zigzag qilib ketamiz. Tuzukmisizlar, akalar? Alaykum assalom, rahmat. Hozir endi bu yerda nar modalar. Nar, moda, moya modasiga juvona. Ikkovi 1,5 milliondan, qolgani to'rttasi 2 milliondan kam bor. 2 million. Moda 2 milliondan. Moya malla bilan moya ikkovsi 1,5 milliondan kam. Kelishtiramiz. Bu mallavosh moda ekan, ha, chiroyli moda ekan. 1,5 million, u ham 1,5 million juvona. Chiroyli moda ekan. Telefon nomeri ekan. 93 802 95 70. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Bu oqlar kimda? Nar moda ekan, ha. Aka, narxlar qanaqa bu kaptarlar? Narxlari qanaqa? 400 deyapman narx. Narx 400. Moda 112 ming, 1 million deyapman. Ha, 1 million degan. G'alatalik qimmat otlar singari turib olar ekan, ha, mana bu gapda. Ha, parvozda. Turish qaranglar. Ko'k ko'z ekan. Ko'k tumshuq. Ha, kelishtirasiz, ha? Telefon nomeri aka. 93 648 50 50. Gap yo'q aka, bozoringizni bersin. Bu hakkalar kimdan qorazavi? Tuzukmisiz aka? Ho, bir ham olib chiquvdingiz, ha? Telefon qilishdimi? Pochtada sotdim. Oqqo'shda nar sotildimi? O'tgan hafta olib chiquvdingiz, ha? Qanchaga berdingiz aka? 200 mingga berib. Bekarga. Ha, bo'pti, olgan maza qilsin aka. Siz ham baqqandirsiz. Ammo chiroyli kaptar edi ekan. Ancha muncha kap. Ko'pchilik telefon qildi, asli birov biroz telefon qildim. Ha, Andijonga berdingizmi? Ha. Ana shu zot kaptar kim olgan bo'lsa, ana shu kaptarni ko'paytiring, toza moda pallanglar ana shu kaptarga. Ana shu ham zot kaptar, unaqa ko'zli kaptarlar chiqmayapti oqlarning ichida. Aka, bularni narxi qanaqa? 500 mingdan deyapman. 500 mingdan. Kelishtirib olasiz bularni ham. Telefon nomeri aka. 90 571 72 74. Gap yo'q aka, bozoringizni bersin. Yaxshi oldi sotdi bo'lyapti ekan. Keling uka, men shu yerdan o'tib olay. Bu kaptarlar kimdan parvozda? Qorasalar, gulli soch, oqchuvonalar, narx-navolar. 500 ming so'm. 500 ming so'mdan. Yana ham kami bor. Kelishtiramiz, ha? Telefon nomeri. 97 911 70 50. Qiziqadiganlar aloqaga. Bu qorazalar kimda? Arzon, ha endi. Jupi 500 mingdan. Jupi 500 ming bo'ldi, gap yo'q bolalar. Qiziqadiganlar mana tayyor qoralar. Mana gulli soch ekan. Bular bizniki emas lekin. Ha, telefon nomerida aytdik-a, qiziqadiganlar mana bemalol aloqaga chiqa olasiz. Bu kaptarlarning egasi yo'qmi? Yo'q ekan. Bu oqlar kimdan, egasi yo'qmi ularni ham? Yo'q egasi. Ularni ham egasi yo'qmi? Sendanmi uka? Assalomu alaykum. Alaykum. Bular ham sendanmi? Yo'q, ular Fazillo akamdan u ketib qolib qolgan. Ishlaganmiz ukasi. Ha, Fazillolar korobkadan kaptarab chiqishi. Ko'zi yaxshi bo'ldi, ko'ringmi? Ha, chiroyli ekan. Endi oz tuloq paytda juvonani ko'zini hech kim aytib bera olmaydi. Yo'q, narmodaligini aytyapman. Ha, narmodaligi bilmadim, modaga o'xshayapti. Ha, modaga o'xshayapti. Ular sendanmi uka? Bola mendan. Xo'p. Nima? Xo'p, 400 dollar kami bor. Xo'p. Mana moda xo'p. 100 dollar deyapmiz, kami bor. Mana juvona hamda 400 dollar kami bor. Kelishtiramiz, kami bor. Ikkovi bir juft. Narmoda. Narxlar 2000 dollar deyapmiz, buni ham kami bor narxi. Kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Telefon nomeri. 77 725 24 28 aka. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Iloki keling aka. Bular oq juvonalarni qavatiga-yu, ha. Aka. Bu yerda nechta nar, nechta moda chiqadi ekan? Juvonda mana bitta nar xolos, qolgani moda juvonalar. Moda chiqarmi? Kallalari yuvoshi va Moda, to'rov moda. Bola o'zi moda push terib qoldi. Bunalar ham moda. Oq juvonalar 2 oyda oqaradi bular. Bir tulab oqaradigan kaptarlar. Ke narx-navolar Mola ikkovi 400 dollardan kami bor. Mola 200 dollardan kami bor. 200 dollardan kami bor. Mana moladan 200 dollardan kami bor. Bu yer, ha, bitta nari bor, qolgan hammasi moda. Bular tayyor bo'lib qoladigan juvonalar ekan. To'rtta moda, bitta nar bor. Bir oyda juplanadi bu juvonalar. Bir oyda. Uzar. Narxlari bularni konkret 200 dollardan kami bor aka. 200 dollardan donasi. Mana shu bitta nar, qolgani hammasi moda. Telefon nomeri. 97 044 39 00. Gap yo'q, bozor Hop, yo'q. Parvozlar bu kaptarlar kimda? Egalari yo'qmi? Mana oqlar chiroyli kaptar ekan. Mana shu nar chiroyli ekan. Bu kaptarlar kimdan parvozlar? Chomonda avazlanu avaz o'zi yo'q. Mok uxlayapti ana kap jonivor. Uxlayapti. Bu yerda обзор qildik. Endi mana shu yerda ham обзор qilib qo'yamiz. 1,5 million bering. Ashya bor ekan boy. Hey. Nechi pul? Qaysi kaptar sotildi? Qanchaga sotildi? Haligi 1 million 300 ming. Sherik uchta turuvdi. Ha. 2 oyga 1,5 million beraman dedi. Mana hozir bu ikkovi 1,5 million. Bitta juvona sotilibdi mana. Ko'ringlar mana. Juvonalar sotilyapti, arzonlayapti. Bu modami? Sotib oldim. 1 million 400 ming. 1 million 400 mingga mana juvonalar sotilyapti. Arzonlayapti kaptarlar. Olganga sotganga baraka. Parvozlar salomat bo'linglar, charchamanglar. Maza qilib aylandik bozor. Oldi sotdi bo'lyaptimi? Oldi sotdi bo'lyaptimi? Ko'ryapti. Постоянно ko'rasan kaptar. Ha, modaga 4 million berishyapti. 4 million berilyapti ekan mana modaga parvozlar. Ko'zi chiroyli ekan kaptar. Ko'zi chiroyli kaptar ekan. Salomat bo'linglar, omad hammaga, hamisha Alloh taoloni panohida bo'laylik.